Assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan Banana GG. Ushbu videomizda ham sizlarga Turkiyadan random akkauntlarni sotib olib, обзор ni qilib ko'rsatib beraman. Qanaqa akkaunt tushadi, ko'ramiz. Oldi tushadimi yo bot tushadimi, нормальный tushadimi, hammasini sizlarga ko'rsatib beraman, bolalar. O'tgangi videomizda 1000 tadan ko'p layk qilibsizlar, juda ham xursand bo'ldim. Shu videoga ham laykni ayamay bossanglar, yana ham ko'proq sizlarga kontent qilib beraman, bolalar. Demak, biz birinchi random akkauntimizga kiramiz. Ketdi. Bolalar, ko'pchilik mendan random akkaunt bering deb so'rayapti. Ba'zilar esa soting deyapti. Bu random akkauntlarni hech qaysisini sotmayman, lekin hammasini, прям hammasini obunachilarimga tekinga beraveraman. Buning uchun nima qilasizlar? Videoga like bosasiz, kanalga obuna bo'lasiz va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yasiz. Sababi kanalda jonli efir qilganda kommentariyadan yoki har xil lobbilar qilib g'olibga random akkauntni tekinga beraveraman. Undan keyin описание da yoki videoni kommentariyasida Telegram kanal bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tsanglar, u yerda почти har kuni random akkauntni login parolini tashlab boraman. Ko'rganingizda, уже tashlashni boshlaganman. Shuning uchun hozirdan qilib qo'yinglar. Biz esa videomizga o'tamiz. Demak, biz birinchi random akkauntimizga kiryapmiz. Так, dan kutamiz. Уже bo'ldi, biz akkauntimizga kiryapmiz. Nima bu yerda? Yo'q, bizga друзья kerak emas, X qilamiz. Solo, nima solomi? Bilmadim. Akkauntda 200 UC bor ekan. Demak, donat qilingan akkauntga 60 UC bo'lsa ham. Kolleksioneri 22, нормальный. Sovg'alari olingan ekan. Уровень 53 akkauntimizda 5 yildan beri o'ynalar ekan. Нормальный, oldовый akkaunt 5 yildan beri o'ynaladi. Qaysi sezonda o'ynalgan? 8 sezonda o'ynalgan ekan. Так, пользовательский mana bu nimasi bor ekan. Rasm qiziq emas. Ramka. O, mana bu ramka bor ekan. U нормальный ramka. Mana shuni qo'yib qo'ysak, уже bu ramka ham akkauntni chiroyli ko'rsatadi bo'ldi. Так, endi nimalari bor? Mifik, mifik yo'q ekan bu akkauntda. Так, прокачка si ham yo'q ekan. Bo'ldi, o'tgan safargi videomizda ko'pchilik yozibdi, birinchi random akkauntda ходокmi, hentaymi, qanaqadir kiyim bor edi, o'shani ko'rsatmadingiz debdi. Shunga uzr so'rab qo'yaman, agar bitta ikkita narsalarni man ko'rsatmay o'tib ketadigan bo'lsam, yo ko'rmay qolgan bo'lishim mumkin yoki men tushunmasligim mumkin. Shunga uzr so'rab qo'yaman, bolalar, sizlardan. Xo'p, inventarga kiramiz. Inventarimizda nima bor? Mana bu qanaqa kiyim? Нормальный kiyim ekan, qizlarga mos. Mana bu ham bo'ladigan kiyim. Bu ham juda ham zo'r kiyim, qizlarga ayniqsa. S14, S18 shularni. И mana bu PDP set bor ekan, bu ham нормальный set. И mana bu ham bu yaxshi, yaxshi emas. А так bo'ladi o'ynagani. Shlemimiz bor. Mana bu shlem ham bor ekan. Bosh kiyimlar qiziq emas bu yerda. Aha. Так, mana bu bor ekan. Bu nima, bilmadim. Sumka ham bor. Ishton. O, mana bu ishton bor ekan. Bu ham shorti bor ekan. Uzr, mana bu shorti ham yaxshi shorti. Keyin mana bu bor ekan, bu ham chiroyli. Короче, akkaunt нормальный, bemalol set qilib, yaxshi set qilib o'ynasanglar bo'ladi, bolalar. Оружие ga skinlar. Оружие skinlar shart emas bizga. Moshina, adashmasam, baggiga bo'ladi. Baggiga ikkita bor ekan. Yaxshi emotsiyalar. Shu основной emotsiyalar, oddiy emotsiyalar. Hech qanday nima joyida yo'q. Parashyut, bular uncha qiziq emas. Bu yerda bitta kristal bor ekan, katta kristal. Uchta kichkina material bor и ozgina популярность lobbilar bor ekan. Yaxshi, akkauntimiz нормальный. O'ynasanglar bo'ladi. Bu akkauntni ham sizlarga, obunachilarga tekinga berib yuboraman. Demak, biz keyingi akkauntimizga kiramiz. Ko'rganlaringizdek, telefon raqami ulanmagan ekan, bemalol 14 kun davomida kirib, telefon raqamini ulab olsanglar bo'ladi. Chiqishni bosamiz. Bo'ldi, akkauntga kiryapti, bo'ldi. Shu joyida, bo'ldi, videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, xursand bo'laman. Menga motivatsiya bo'ladi. Так, бля, Viktor tog'a, ko'rganinglardek Seman nima niki, короче, 46-level ekan. Qanaqa ramka, ajoyib ramka ekan. Akkauntimizni ko'radigan bo'lsak, Yana 7 yil akkaunt tushdi. O'tgan safar ham 7 yil akkaunt tushgan edi. Bu safar ham 7 yil akkaunt tushdi. Уже ikkita 7 yil akkaunt bor. Mana shularni obunachilarimga berib yuboraman. Bemalol olib, любой ga mani akkauntim 7 yil oldingi deb maqtanib yursanglar bo'ladi. Qani, bunda OLDV аватарка si bormikan? Mana bu bor ekan, bilmadim. Bu adashmasam klanniki bo'lishi kerak. А так mana bu ham zo'r ekan. Нормальный, chiroyli nima ekan. Рамка ekan. Xo'sh, ular qiziq emas uncha bizga. Xo'sh, kolleksioner qani buni? Ye. Kolleksiyasi nima ko'rinmayapti bunda? Ha, kolleksiyasi 14 ekan. Sovg'alarni olishgan ekan. Qaniydi? Мифик yo'q ekan akkauntda. Adashmasam прокачка si ham bo'lmaydi. Bu narsa 100% прокачка ham yo'q. Друзья kim bor ekan? Друзья da odamlar bor ekan. Bularga tema qilamiz. Bo'pti. Kiyimlar. Endi kiyimlarga o'tsak, mana qanaqa kiyim? Mana bu Viktorga yarashmaydi. To'xtanglar, men buni Viktordan o'tkazib olay. Xo'sh, mana bu kiyim bor ekan. Mana bu kiyim, bu ham нормальный kiyim ekan, такой ko'rinar ekan. Ну, bilmadim, bu нормальный. Шлем, ikkita шлем bor ekan, yetadi, нормальный. Mana bu шляпа bor ekan, qizlarga yaxshi tushadi ancha. Amerikaniki bor ekan, bunaqa narsalar qiziq emas bizga. Xo'p, kiyimlar. Ko'rsak, mana shu kiyimlar bor ekan. Bu mana bu qanaqa kiyim? Bu qanaqa? Futbolkalar bor. Mana bu futbolka ham bor ekan, yaxshi futbolka bu ham. Такой qamoqxonani futbolkasi. Mana bu ham bor ekan. Охотник bir nima degan ishton ekan. Mana bu ishton. Нормальный akkaunt bo'ldi. Mashinaga skinlar, sedan, buggyga bor ekan bitta. Mana bu Jim degan emotsiya bor ekan. Mana shu emotsiya zo'r. Прям любой emotsiyani sindiradi. Такой Jim deb qo'yasiz, bo'ldi, yetadi. Boshqa narsa shart emas. Yaxshi bo'ldi akkaunt. Нормальный, четкий old akkaunt. Bemalol kayf qilib o'ynasanglar bo'ladi. Demak, biz keyingi akkauntimizga kiramiz. Ketdik. Так, bolalar, biza 3-akkauntimizga kiryapmiz, 3-random akkauntimizga. Mana buni belgilaymiz. Okey. Akkauntimizga kiryapti. Уже bo'ldi, akkauntga kiryapti. Bu akkauntga men boya kirib nikini o'zgartirib qo'ygan edim. Ko'ringlar, akkauntimiz 57-o'rin. Mana bu yerda брат Mirsa ham shu rasmni qo'yib qo'ygan ekan. Xo'sh, kolleksioner 24 bolalar, aytib qo'yay, kolleksioner 24, bitta мифик i bor ekan. Уровень mana bular olib bergan ekan. Yaxshi. Akkaunt 6 yildan beri o'ynaydi. Prям oldivy akkaunt bu ham. Ko'radigan bo'lsak, рамка lar mana bular bor. O, mana bu ham yaxshi. Qo'yib qo'yamiz. Va bolalar, ko'rganinglardek samolyotli рамка bor. Eng oldivy рамка lardan bittasi, uncha akkauntda yo'q adashmasam. Buni qo'yib qo'yamiz. Prям пиздец akkaunt. Oldivy zo'rni yoradigan oldivy akkaunt bolalar. Так, maska прокачка si yo'q, nolta прокачка, hech chiqisi yo'q. Inventarga kiradigan bo'lsak, bitta mana bu мифик i bor ekan. Aha, boshqa kiyimlar, o'sha bas Amerika futbolida kiyimi. Mana bu kiyim, qolgan S13, S18 kiyimlari yaxshi kiyimlar. Bemalol kiyib o'ynasanglar bo'ladi. Шлем lar bor. Bosh kiyim mana bu kapitanniki bor ekan. Туда-сюда boshqa narsalar. U kepka qanaqa kepka bilmadim. Так, ko'zoynaklar, mana bu maskalarda mana maskalar bor ekan. Так, tepa kiyimlar mana bu bor ekan, u shart emas, doktorniki bor ekan. Mana bu ham bor ekan, bu oksigen kiyimi, tepasida kiyib yuradigani. Shunaqa boshqa narsalar. Mana bu qanaqa tushunmadim. U mana bu ham normal ekan, qizlarga normal set qilib olsa bo'ladi. Sumka ham bor, ikkita sumkasi. И qolgani bu шортик, bunda ham bor ekan. Mana bu qanaqa шортик, bilmadim. Yaxshi, shunaqa ishtonlar, mana bu ishton. Oyoq kiyimlar ham нормальный bor. Короче, akkauntda нормальный set qilib olsanglar bo'ladi, bolalar. Оружия larga skinlar bor, bemalol. Asosiy оружия larga skinlari bor, UMPga ham bor. Mashina u вас bunaqalarga yo'q, sedanga ham yo'q, mototsiklga ham yo'q, bagiga bitta skin bor ekan, hammada bor skin. Emotsiyalar, u mana bu emotsiya bor ekan, такой emotsiya bu ham. ERP emotsiyalari va mana bolalar, zo'riga javob qiladigan emotsiyalar bular. Prям bitta emotsiya bilan ha yoki yo'q deb такой ketadida borib, bironta donator emotsiya qilsa ham, просто так jim, тихо degandaqa qo'yasiz, yetadi o'sha narsa. Бля, пиздец, oldi akkaunt, нормальный akkaunt ekan, parashyutlar fon bo'lmaydi 100%, bo'lganda qo'yib qo'yardi. И uchta kichkina materiali bor ekan akkauntda, bitta nima, туда-сюда narsalar. Lekin akkauntimiz, bolalar, ko'rganinglardek, mana bu emotsiyalar zo'rda baribir. Такой ketadi boru. Jim brashka degandaqa. Mana bu тихо. Друзья da bittasi bor ekan. Kim bu? Друзья dan o'chirib yuboramiz. Удалить qilamiz. Ko'rdinglar, bolalar, mana har doimgi sizlarga yana 3 ta random akkauntlarga kirib, обзор ni qilib ko'rsatib berdim. Yoqqan bo'lsa, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, xursand bo'laman. Aytganimdek, mana shu random akkauntlarni hammasini sizlarga tekinga berib yuboraman. Shartlarini videoni boshida tushuntirdim. Уже sharti ham yo'q, shunchaki kuzatsanglar bo'ldi, o'zi beraman sizlarga. Keyingi videolarda ko'rishguncha, bolalar, hammanglarga rahmat.